Nimadir заказ qilaylik, qornim ochib ketdi. Puli yo'q-ku. A, yigiting yet. Gul jo'natsin, anu kanal sotamiz. Alo. Man sizga o'zi kerakmanmi, yo'qmi? Nima bo'ldi yana? O'rtoqlarim har kuni gul oladi. Siz qachon menga oxirgi marta gul jo'natdingiz? Voy, hozir shunga ovora qilib telefon qilish shartmidi? Olib beraman o'sha gulni. Mani umuman yaxshi ko'rmaysiz, xayr. Voy, insonsan. Yaxshimi? Ya Abror aka, ozgina qarz berib tura olmaysizmi aka? Nima deb o'ylaysan? Yuborarmikin, yo'qmi? Past bo'lmasa yuboradi. Dastlabki kelyapti. O'xshadi. Gul chiqartirib yubordim senga, olib olgin. I want a girl like Shakira. Esa latina tan rica. Chiroyli ekan. Mashina rasmga tushib oling. Pa' vivir es que viva la vida. I need a bien bonita. Elegante. O'rtoq, jo'natgan do'kondan ko'rdim. 2 million turar ekan. Yarim puliga sotsa ham. Bemalol yaxshi joyga borib ovqatlansak bo'ladi. Давай. Nima shunda storiesga qo'yib oling? Jindimisan, Telegramingga ham qo'y, postingga ham qo'y, bola ko'rib xursand bo'ladi. Caliente off the mira. Opa, mana shu gul kanalingizga 1 million so'mga qo'yib bera olasizmi? Hozir sotilishi bilan ketamiz. E, sushiga boraylik. Bo'ladi. Qani? Singlim, bu gul kanalimizda уже 3 marta sotildi. Siz 4 qo'lsiz. Oxirgi marta 250 mingga sotilgan. Xohlasangiz 100 mingga qo'yib beramiz. Bizda shoxida yursak, bola bargida yurar ekanu. Sushida 100 ming so'mlik set yo'qmi? Qara, uyingda ovqatlana qolgin. E, ani ухажёр ing Botir bor edi-yu, o'shanga aytib yuborsin. E, unga kecha aytdim, bo'lmaydi. Bolalar ham past bo'lib ketyapti. Bugun ham och qolarkanmiz.